Assalomu alaykum aziz do'stlar. Siz ATCHUS kanaldasiz. Sizlar bilan men Shahzodbek. Bugungi video darsligimizda Bustering maskadan foydalanishni ko'rib chiqamiz va o'rganamiz. Ushbu darsligimiz ham kesishga, belgilashga oid darslik hisoblanadi. Keling, bo'lmasa ishni boshlaymiz. Misol uchun ushbu rasmni biz belgilashimiz kerak. Mana ushbu nimaga olib keladigan bo'lsa, sichqonchamizni ko'rishimiz mumkinki, Bustering maska nomlanishini aytyapti. Klaviaturadan H tugmasini bos orqali ishga tushirishimiz mumkin. Keling, uni ustiga bir marta bosamiz. Endi sloyimiz yuqori qismida ko'radigan bo'lsak, bu yerda Bustering maska deb yozdi. Sloyda esa qizil rang bilan belgilandi. Endi buni qanday ishlatamiz? Buni ustiga bir marta bosdik. Agar ikki marta bosadigan bo'lsak, ko'rishimiz mumkinki, bu yerda o'ziga yarasha savdomasi bor. Videolarni oblast deyilyapti, yoki bo'lmasa Maxirovani oblast deyilyapti. Biz yuqori qismini keyin qaysi svetda ekanligini belgilashimiz mumkin. Qizilda tura qolsa, aniq ko'rinish uchun OK tugmasini bosamiz. Va buni ustiga bir marta bosamiz. Endi palisga orqali, ya'ni ushbu instrumentimiz orqali belgilab chiqamiz. Kistimiz orqali. Keling, sherimiz kerak bo'lsa, sher ustiga yurg'izishni boshlaymiz. Faqatgina qayer kerak bo'lsa, agar o'sha narsani ustiga yurg'izasizda belgilab olamiz. Test ko'rsatyapman, bu yerda ortiqcha joylari ham bor. Misol uchun mana bunday holat. Endi buni ustiga bir marta bosish orqali ko'rishimiz mumkinki, mana sherimiz belgilab oldi. Endi masalan ortiqcha keraksiz joyini o'chirishimiz kerak bo'lsa, agar o'chirg'ich tanlaymizda o'chirg'ichni ozgina kattalashtiramiz, mana shunday holatda o'chirib tashlasa bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek o'chib ketdi rasm. Endi uni bemalol xohlagan bir vaziyatda yoki rasmni ishlatsangiz bo'ladi. Ctrl Z qilamiz, orqaga qaytamiz. Endi misol uchun bunga rang bersak ham bo'ladi, ya'ni o'zimiz kesgan joyimiz uchun. Keling, bu yerdan ekspozitsiyani tanlagan bo'lsa, agar videoga mavna tarzda qoraytirishimiz yo'q bo'lsa, nima qilishimiz mumkin? Bitta bunga emas, xohlasangiz boshqasida ham ishlatsangiz bo'ladi buni. Keling, buni ustiga bir marta bosamiz, belgilab olamiz. Ctrl Z kismimizdan foydalanamiz. Bu ko'pincha rang ishlatishda bundan foydalansangiz yaxshi, ya'ni misol uchun rang обработка ustida ishlasangiz, odamni yuzini adelni rang berasiz, ko'ziga adelni, qo'liga, kiyimlariga adelni rang berishda ishlatsangiz bo'ladi. Ko'pincha mana shu narsaga ishlatsangiz, tez ishingiz oson kechadi. Keling, rang berib ishlaymiz. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek, tashqi orqa fonga rang berilyapti, o'zida emas. Endi uni ustiga bir marta bosganimizda ko'rib turishimiz mumkin, rang berilgani yo'q. Buni olib tashlaymiz ozgina. Okay tugmasini bu yerda uzaytirib qo'yamiz. Endi kiramiz. Mana do'stlar, sherimiz bitta rangda turibdi va uni fon ranglari o'zgaryapti. Va buni misol uchun belgilab olishda bizga aniq qilib kelsangiz, agar sizga bir aniq o'zingiz aytgan narsani, ya'ni natijani beradi. Keling, buni boshqa sloyga olib o'tamiz. Mana bu yerga qo'yamizda ozgina kichiklashtiramiz. Yaqinroq qilamiz. Mana do'stlar, bizda ikkita sloy bo'ldi. Agar qaysi sloy ustida ishlamoqchi bo'lsangiz, ya'ni rasm ustida, o'sha sloyni ustida tanlaysiz. Maskani tanlaymiz bir marta. Kismimizni olamiz, belgilab chiqishni boshlaymiz. Hozir bu yerda endi tez ishlab ko'rsataman. Buni ustiga bir marta bosish orqali tez bo'ladi. Endi ortiqcha joyini olib tashlaymiz.
ichki qismini o'tkazaylik. Kontrol D qilganimizda mana bunday holatni ham ko'rishingiz mumkin. Yo'q bo'lmasa bu yerdan alishni svetli qilgan bir vaziyatni tanlab chiqasiz bo'ladi. Mana do'stlar, keling odam yuziga adelni o'ziga rang beramiz. Buning uchun shu ushbu sloyimizni tanlaymiz. Maskani tanlaymiz-da ismimizni belgilab yuzini chizib chiqishimiz kerak bo'ladi. Mana do'stlar, shu tariqa belgilab chiqamiz yuzini. Faqat buni yuz qismiga rang beramiz. Siz aniq qilib kesishga, ya'ni belgilashga harakat qilsangiz juda ham yaxshi bo'ladi. Siz aytgan natijani berish uchun. Men o'zi tez-tez ko'rsataman, ya'ni siz tushunsangiz bo'ldi. Mana do'stlar, belgilab ham oldik. Endi bu maskani ustiga yana bir marta bosamiz. Endi bu yerdan bemalol rangni o'zgartirsa bo'ladi. Keling. Mana yuz qismi bir xil holatda turyapti. Bu yerda qolgan qismlar o'zgaryapti. Asosiy. Mana bu holatda ham ishlasa bo'ladi. Dilenni maska bizga mana shuning uchun kerak bo'ladi. Qanday foydalanishni ko'rib o'rganib oldingiz degan umiddaman. Agar ushbu video darsimizdan biror narsani o'rgangan bo'lsangiz, albatta videoga like bosishni unutmang. Bizda buguncha shular, ya'ni maska, bistre maska darsligimizga oid gaplashib chiqdik. O'rgandingiz degan umiddaman. Sizlar bilan men Shahzodbek, keyingi darslarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling.